Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun sinfdoshlar yig'ilishi ekan. 25 yillik mana shu barchalaringizni mana shunday yaxshi kun bilan, ulug' kun bilan chin qalbimdan tabriklayman. Qolaversa bugun mustaqillik bayrami bilan barchalaringizni chin qalbimdan tabriklayman. Doim mana shunday og'iz birchiliklaringiz abadiy bo'lsin. Hammani xonadonda doimo yaxshi kun to'y bo'lsin. Biz san'atkorlar xizmatda bo'laylik. Marhamat, shu qo'shiqlarimiz sizlar uchun.